Assalomu alaykum. Bugun Ruby on Rails tek notor bo'ladi. Ruby'ni Linux'ga qanaqa qilib ustanovka qilishlikni ko'rsataman. Eng qisqa yo'lini va uzun bo'lib ketgan joylarini tezlashtirib yuboramiz. Unaqada boshladik. Birinchi qiladigan ishimiz brauzerga kiramiz, Ruby dasturlash tilini saytini qidiramiz. Ruby lang qilinsa chiqadi o'zi, lekin past tomonda bor ekan, buni kirgan bo'lsam. Hop, saytiga kirdim. Bitta oxirgi versiyasi turibdi, Ruby 3.1 turibdi. Ustiga bosaman yoki maytdan download Ruby qilsam, mana pastda turadi. Ruby 3.1 mana nima bo'yicha. Endi bu videoni bir 2 yildan keyin ko'rsangiz, bitta boshqa versiyasi turishligi mumkin, lekin birinchida turadi. Hop, ustiga bosamiz va save fayl qilamiz. Programma betga tushdi menda hozir. Buning ichiga bunga tema turamiz. Betta tepada RVM bo'limi bor. Ustiga bosamiz. Bosganimizdan keyin 3ta kod bo'lim turibdi. Sizlarda Linux lenga curl bilan bu GPG2 ustanovka qilinmaganligi bo'lishligi mumkin. Hozir men buni terminalda ko'rsatib beraman. Oldin buni kopya qilamiz. Mana shu uchovsini har birtasini kopya qilib ustanovka qilishimiz kerak. Xo'p, men butunlay kopya qildim. Terminalga tushirmoqchi bo'lsang, Ctrl V qilib bo'lmaydi bunda. Ctrl Shift V qilinsa keyin tushadi. Hozir enterni bossam bu qanaqa bo'ladi? Ustanovka bo'ladimi yo'qmi bilmayman, chunki GPG2 ustanovka qilinmagan bo'lishligi mumkin. Tekshirib ko'raman. Haqiqatan sudo apt install nima ustanovka bo'lmagan deyapti. Bu yo'q deyapti. Oldin buni ustanovka qilib oling, keyin buni ustanovka qilasiz deyapti. Curl'da ham shuna bo'lishligi mumkin. Shuning uchun bu yerda bizga ko'rsatib bergan narsani olamiz. Va Ctrl Shift C qilib turib, yana Ctrl Shift V qilamiz va bekka tushadi. Endi bitta narsa bor. Enterni bosmasdan oldin probelda space barni bosib turib, nuqta virgulni qo'yaman va tepadagi komanda bor edi. Uni tepada kopya qilganimiz. Shuni boshqatdan saytga kiraylik. Saytga kirib turib, boshqatdan kopya qilamiz. Ctrl C va Ctrl Shift V bilan tushiramiz. Tushirganimizdan keyin enterni bosamiz, ya'ni buni sudo apt install nimani ustanovka qilib bo'lgandan keyin buni ustanovka qildi, ya'ni ustanovka qilaylik shuni. Parol so'raydi. Parolni berdim. Ustanovkani kutib turamiz. Xo'p, ustanovka bo'ldi. Endi yana saytga qaytamiz. Ikkinchi pastdagini kopya qilamiz. Bizda curl ustanovka bo'lmagan bo'lishligi mumkin. Curlni oldin ustanovka qilib, keyin buni ustanovka qilasan deydi. Yana kopya qilamiz va yana qo'yamiz shekka. Enterni bosamiz. Demak, menda curl bor. Ba'zi bir Linux'larda strony bo'lmasligi mumkin. Eslingdan chiqmasa, agar shuna bo'lsa, curlni ustanovka qilib, keyin buni ustanovka qilasizlar. Tushunarlimi? Hop, menda bor ekan. Buni ham kopya qildim va 3-chi nima? Ya'ni ustanovka qilamiz. Bular ustanovka bugungacha biz skachat bo'lgan Ruby faylimiz yoniga kiraylik. O'sha yerda ozgina raspakovka ishlari bilan shug'ullanamiz. Download bo'limida mana bu Ruby biroz oldin skachat qilganimiz. Extract here qilishimiz kerak, ya'ni raspakovka qilib ichidagi narsani pakka holatda tashqariga chiqarishimiz kerak. Menda chiqdi, tayyor. Buni eskisini o'chirib tashlayman va buning ichiga kiraman. Kirganimdan keyin buni o'ng tarafga olib qo'yaylik. Bu betta ustanovka bo'lyapti, buni chap tarafga olib qo'yamiz. Xo'p, shuni ichidan mana shu ochiq mana shu Ruby'ni papkasini katalogini ichiga kirganimizdan keyin shuni ichidan o'ng tarafga bosib turib, mishkani bosib turib, shuni ichidan terminal ochamizda. Ya'ni shuni ichidan ochish kerak. Obязательно mana o'sha adres download papkasini ichidagi Ruby nima papkani katalogni ichidamiz. Mana ko'rsatib qo'ygan. Endi buni X ko'rsak ham bo'laveradi bu nimani, papkani, chunki bizda o'sha terminal holatda ochiq turibdi. Va saytga kiramiz. Bitta 3ta uchovsini ham ustanovka qilib bo'ldik, oxirgisi hozir ustanib ketyapti. Arxivga qaytamiz. Arxivga qaytganimizdan keyin installyashka haqida ma'lumot bor, mana see the installation page for details. Qarochi, installation ustiga bosamiz.
va bu yerda har xil operatsion sistemalarga qanday ustanovka qilishli haqida yozilgan. Aslida bizki Debian Ubuntu oilasiga mansub bo'lganligi uchun ustiga bostirib shetdan ustanovka qilsagan bo'lardi. Lekin bu yerda bitta riskovni tarafi bor. Bu yerdan agar ustanovka qiladigan bo'lsak, standartni Ruby qaysi nimada turgan bo'lsa, o'shani berib yuboraman. Masalan, Rubyni bitta oldingi eski yoki 2.7, 2.6 eski versiyalarini 3-4 yil oldingi versiyasini standart ustanovka qilib yuborishligi mumkin. Lekin tepada biz oxirgi versiyasini sketchat qildik, uni hozir ko'rsataman. Bu yerda har xil nima bor, o'zingizni nimangizga qarab ustanovka qilishingiz mumkin. Qaysi siz operatsion tizimingiz bo'lsa, o'shanga qarab ustanovka qilishingiz mumkin. Kimiki Arch, kimiki MacOS. Men eng pastiga tushaman. Eng pastda mana ruchnoy ustanovka qilish, papkani ichidan ustanovka qilish nimasi turibdi, nastroykasi turibdi. Hozir bu qanaqa ishga bo'ldi? Xo'p, bu yerda ustanovka hali ham ketyapti. Mana bu komandalarni bitta-bitta yozib chiqamiz hozir. Tushunarlimi? Birinchi nuqta slash config tapni bosdim, sraz domini chiqarib berdi. Nuqta virgul. Nuqta virgul nimani bildiradi Linuxda? Bitta ishni bajarib bo'lgandan keyin ikkinchisi o'tdi, ikkinchisini bajarib bo'lgandan keyin 3-uchinchisi o'tdi, shunaqa buyruq beryapmiz. Make xo'p, make'dan keyin sudo make install. Xo'p, birinchi ish, ikkinchi ish, uchinchi ishni bajaradi. Endi bu yerda ozgina tushunmagan bo'lishni ham mumkin. Buni mayli, bu yerdagi hammasini yozdim men terminalga. Qaysi terminalga yozib turganini ko'rdilaringiz kerak, qaysi terminalga yozib turgan. Bunga emas, mana ustanovka turganiz, mana hali papkani ochdim-ku, o'shanga ustanovka bo'lyapti hozir. Bu ham bu yerda tursin. Endi bir narsani tushuntiraman dedim, adashmasam. Papkaga kiraylik, download bo'limiga kiramiz va Ruby mana yozgan narsamiz bor-u, mana configure. Mana shunda bor shu narsa, shu fayl. Make ham bor, tushunarlimi? Configure ni ko'rib bering. Mana meta turibdi pastda. Ko'rdingizmi? Shuni shu bilan shug'ullanadi hozir. Endi make ni ko'ramiz. Make bormi? Make ham bo'lish kerak. Ish qilib, bu yerdagi papkalarni hozir buni mana nima tugagandan keyin bu yerda o'zgarish bo'lib ketadi, chunki polni buni ustanovkasi bilan shug'ullanadi. Bu configure anaqasi ishga tushgandan keyin bu yerdagi narsalar o'zgarishni boshlaydi. Tamam, bulardan nimaligini biroz aytib qo'ydim. Balkim kerak bo'lar. Mana bu taraf tugadi, buni ustanovkasi haligi saytidagi 3-ta bo'limni tugatdik. Bu endi bizga kerak emas. Men chiqityapman bundan. Va bu tarafdagi bo'limni davom ettiramiz. Bitta ustanovka davomida yes no degan savollar berilishligi va password so'rashligi mumkin, ya'ni paroli so'rashligi mumkin. Men hozir enter deb bosaman, password joyiga kelganda nimani terib ketaman? Passwordimi yoki yes no so'rganda y harfini bosib dalil-dalil qilaman. Va bitta hozir yana bitta nuqta virgul qo'yaman. Ruby ustanovka bo'lganligini, oxirgi versiyasi ustanovka bo'lganligini ko'rsatib berishlik uchun. Version xo'p, boshladik bo'lmasam enter deb bosamiz. Ustanovka boshlandi. Biroz vaqt sirishligi mumkin. Men buni xudo xohlasa montaj paytida o'tkazib yuboraman. Komandamiz Ruby 3.1 chiqdi. Ruby ustanovka bo'ldi bizga. Bemalol endi ishlatsak bo'laveradi. Player. Ancha ketamiz. Ruby'miz tayyor.